Kurash qadimgi jang san'ati turi. Uning ildizlari hozirgi O'zbekiston hududida joylashgan. So'nggi izlanishlarga ko'ra, ushbu sport turi kamida 3,5 ming yoshda bo'lib, u insoniyatga ma'lum bo'lgan eng qadimgi jang san'atlaridan biridir. Kurash atamasi zamirida maqsadga halollik bilan erishish ma'nosi yotadi. Qadim davrlardanoq turli to'y va bayramlarda kuragi yer ko'rmagan polvonlar nomi dunyoga doston bo'lgan. 3000 yildan ko'proq vaqt davomida kurashning texnikasi, urf-odatlari, qoidalari va falsafasi og'zaki ravishda avloddan avlodga, otalardan bolalarga meros bo'lib o'rganib kelinadi. Bugungi kunda ushbu sport turi ommaviy ravishda rivojlanib bormoqda. 1998 yil 6-sentyabrda ta'sis etilgan kurash xalq Xalqaro assotsiatsiyasi bugungi kunda sayyoramizning 5 qit'asidagi 129 milliy federatsiyani birlashtirgan. 2017 yil 20-sentyabrda Ashxobod shahrida bo'lib o'tgan Osiyo Olimpiya kengashining 36 bosh assambleyasida kurash milliy sport turi tarixda ilk bor 17 yozgi Osiyo o'yinlari dasturiga rasman kiritildi. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida minglab odamlar ushbu sport turi bilan shug'ullanishadi. Olmaliq shahrining o'quv muassasalarida Olmaliq kometallurgiya kombinati kasaba uyushmasi kengashining jismoniy tarbiya va sport bo'limida ham kurash to'garaklari mavjud bo'lib, shahrimizning yuragida o'ti bor yoshlarini o'z atrofiga birlashtirgan. 27 fevral kuni Olmaliq kometallurgiya kombinati sport majmuasida xalqimizning milliy kurash bo'yicha O'zbekiston chempionatining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Toshkent viloyati kurash federatsiyasi ijrochi direktori Sherzod Rustamovning ma'lumot berishicha, chempionatda mamlakatimizning barcha viloyatlaridan jami 400 nafardan oshiq kurashchilar 15 ta vazn toifasida g'oliblik uchun gilamga tushishadi. Shahrimizda kurash musobaqalarini o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan. Bu nafaqat Olmaliqda ushbu sport turini ommalashtirishga yordam beradi. Balki yangi kurashchilarga raqobatbardosh tajriba to'plash, mahoratini oshirish va respublika musobaqalarida muvaffaqiyatli ishtirok etish imkonini ham beradi. Ko'tarinki ruhda tashkil etilgan ochilish marosimida el suygan san'atkorlarning chiqishlari sportchilar va kurash ixlosmandlarini dilini xushnud etdi. Kattalar, ya'ni erkaklar va ayollar o'rtasida o'tkaziladigan chempionat 29 fevralga qadar davom etadi.